Endi hodisa ehtimolligi mavzusi bilan tanishamiz. Bu yerda biz quyidagi savollarni ko'ramiz. Birinchisi, teng imkoniyatli hodisalar. Ikkinchisi, qulaylik yaratuvchi hodisalar va hodisaning ehtimolligi. Biz quyidagi masaladan boshlaymiz. Birinchisi, numerlangan, ya'ni raqamlangan kub tashlash tajribasini qaraylik. Bir, iki, üç, va hokazo. Birdan oltigacha nomerlangan. Bir, ikki, uch. Demak, kubni tashlaganimizda, raqamlangan kubni tashlaganimizda, demak, oltita raqamdan bittasi chiqishi mumkin. Masalan, bir chiqishi mumkin, ikki, uch, yoki to'rt chiqishi mumkin, yoki besh, yoki olti raqami chiqishi mumkin. Bir raqam chiqish hodisasini, mana masalan, sizning rasmda ko'rsatilgan bir raqam chiqyapti. Bir raqam chiqish hodisasini A1 bilan belgilaydik. Ikki raqam chiqish hodisasini A2 bilan belgilaydik. Va hokazo 3, 4, 5, 6 raqam chiqish hodisalarini A3, A4, A5 va A6 bilan moslashtirib belgilaydik. Mana bu yerda mana 6 ta hodisa bo'lyapti. Hodisalarni to'plam ko'rinishida yozish ko'pincha qulay bo'ladi. Ehtimollar nazariyasida ana tajriba o'tkazilgandan keyin chiqqan mana bu hodisalarni to'plam ko'rinishida yozib olishimiz mumkin. A1, A2, A3, A4, A5 va A6. Demak, 6 ta elementdan iborat to'plam. To'plamning elementlari nimadan iborat? To'plamning elementlari hodisalardan iborat. Masalan, A1 hodisa, demak, bir raqamini chiqish hodisasi. A2 hodisa, ikki raqamini chiqish hodisasi va hokazo. Demak, to'plamning elementlari hodisalardan iborat ekan. Xo'p, bu yerda mana 6 ta hodisa ro'y beryapti. Bu hodisalar teng imkoniyatli. Teng imkoniyatli. Nima degani? Masalan, A1 va A2 hodisasini ko'raylik. Bir raqam chiqish hodisasi ikki raqam chiqish hodisasidan masalan, bir raqamni chiqishi ikki raqam chiqishdan shansi ko'proq emas. Yoki va aksincha, ikki raqam chiqish shansi bir raqam chiqish shansidan ko'proq emas. Demak, bular teng imkoniyatli hodisalar. Bunday holda biz mana teng imkoniyatli hodisalar deymiz. Agar buni ro'y berish shanslari teng bo'lsa, biz teng imkoniyatli hodisalar deymiz. Va keyingisi, qulaylik yaratuvchi hodisalar. Endi ixtiyoriy bitta hodisa olaylik. Masalan, A teng. Masalan, yana shu tajribani qarayapmiz. Kub tashlanganda juft raqam chiqish hodisasi. Juft raqam chiqishi deb yozaylik qisqa qilib. Juft raqam chiqishi. Kub tashlandi, juft raqam chiqishi. Qachon juft chiqadi? Masalan 2. Ya'ni A2 hodisa ro'y bersin. Bu holda demak A hodisa bajariladi. 2 raqami chiqsa, demak A hodisa bajariladi, chunki bu yerda juft raqam chiqish hodisasi. 2 juft son. Yoki bo'lmasa 4 raqami chiqsin. Bu holda ham A hodisa bajariladi, chunki 4 raqami juft son. Juft raqam chiqyapti. Yoki 6 raqam chiqsa, bu holda unda ham A hodisa bajariladi. Demak, mana bu 3 ta holda A hodisa bajarilar ekan. Bunday holda biz A hodisasini quyidagi to'plam ko'rinishda yozishimiz mumkin. A2, A4, A6. Mana bu hodisalarni A2, A4, A6 hodisalarini A hodisa uchun qulaylik yaratuvchi hodisalar deymiz. Qulaylik yaratuvchi. Demak, mana shu 3 ta hodisa A hodisasini ro'y berishi uchun qulaylik yaratyapti. Bu hodisani biz mana bu hodisaning qism to'plami deb qarashimiz mumkin. Bu to'plamni biz muqarrar hodisa U bilan belgilaymiz. Bu muqarrar hodisa bo'ladi. Mana bu uni qism to'plami bo'ladi. A2, A4, A6. Xo'p, endi ehtimollik qanday qilib topiladi? Hodisaning ehtimolligi. Keling, A hodisaning ehtimolligini topamiz. Buning uchun barcha hodisalar sonini sanaymiz. Tajriba o'tkazilganda ro'y berishi mumkin bo'lgan barcha hodisalar sonini sanaymiz.
Mana bu yerda 6 ta en teng 6 ta teng imkoniyatli hodisalar bor. Endi A hodisasiga qulaylik yaratuvchi hodisalar nechta? Qulaylik yaratuvchi nechta hodisa bor? 1 2 3. 3 ta hodisa bunga qulaylik yaratar ekan. Demak K 3 ga teng ekan. N'ni topamiz. Barcha hodisalar soni K'ni topamiz. Qulaylik A hodisa uchun qulaylik yaratuvchi hodisalar soni. Xo'p, endi A hodisasining ehtimolligini quyidagi formuladan topamiz. P A teng K taqsim N. K'ni o'rniga 3 yozamiz. N'ni o'rniga 6 yozamiz. Demak 1 taqsim 2. Shunday qilib A hodisasining bajarilish A hodisasining ehtimolligi 1 taqsim 2 ga teng ekan. Bu nima degani? Demak qulaylik yaratuvchi hodisalar A2, A4, A6 A hodisasiga qulaylik yaratuvchi hodisalar. Barcha hodisalarning qancha qismini tashkil qiladi degan savolga javob beradi. Demak, bu 2 dan 1 qismini tashkil qilar ekan. Ya'ni barcha hodisalarning yarmini tashkil qilar ekan. 1 taqsim 2 yarmi. A U hodisasining o'zining ehtimoli nimaga teng? A U, ya'ni muqarrar hodisasining ehtimoli. Bu yerda K N ga teng bo'ladi. U hodisasi uchun K N ga teng bo'ladi, ya'ni 6 ga teng. 6 ta hodisa qulaylik yaratadi bu uchun. Demak 6 taqsim 6 1 ga teng. Demak umuman muqarrar hodisasining ehtimolligi 1 ga teng bo'ladi har doim. Masalan mumkin bo'lmagan hodisani ehtimoli nimaga teng? A V. Mumkin bo'lmagan hodisani biz V bilan belgilagan edik. Mumkin bo'lmagan hodisaga bo'sh to'plam mos keladi. Bo'sh to'plam. Bu yerda demak mana bu muqarrar hodisaga mana bu to'plam mos keladi. Ixtiyoriy bitta hodisani oladigan bo'lsak, bu hodisaga unga qulaylik yaratuvchi hodisalar to'plami mos keladi. Bu U to'plami, ya'ni muqarrar hodisaning mana bu to'plamning qism to'plami bo'ladi. Mumkin bo'lmagan hodisaga bo'sh to'plam mos keladi. Buni elementlari yo'q. Demak 0 taqsim n. 0 taqsim 6 bizning holda. Demak 0 ga teng bo'ladi. Shunday qilib muqarrar hodisaning ehtimoli 0 ga teng. Mumkin bo'lmagan hodisaning ehtimoli 0 ga teng. Muqarrar hodisaning ehtimoli 1 ga teng. Boshqa ixtiyoriy hodisaning ehtimoli 0 bilan 1 orasida bo'ladi. 0 bilan 1 orasidagi son bo'ladi. Hop, endi keyingi misolga o'tamiz. Boshqa bir misol ko'ramiz. Masalan, ikkinchi misol. Tanga tashlash masalasini tajribasini ko'raylik. Bu yerda ikki xil bo'lishi mumkin. Gerib tushishi mumkin. Yoki raqam tushishi mumkin. Masalan, G bilan gerib tushish hodisasini belgilaylik. Gerib tushishi R bilan raqam tushish hodisasini belgilaymiz. Raqam tushishi. Demak, ikkita hodisa tanga tashlaganda mana ikkita teng imkoniyatli hodisa ro'y beradi. Mana teng imkoniyatli. Demak, bu har ikkala hodisa uchun ham shanslar bir xil. Ro'y berish shanslari bir xil. Mana teng imkoniyatli hodisalar. Bu holda muqarrar hodisa. Mana bu quyidagi ikkita hodisadan iborat. Ger tushish hodisasi va raqam tushish hodisasi. Ger tushish hodisasini topamiz. Ehtimolligini topamiz. Nechta hodisa qulaylik yaratadi bu uchun? Bitta hodisa. Demak, 1 taqsim. Bu yerda hodisalar soni nechta? 2 ta. 1 taqsim 2. Demak, ger tushish ehtimolligi 1 taqsim 2 ga teng ekan. Xuddi shuningdek, raqam tushish ehtimolligi ham 1 taqsim 2 ga teng. Chunki bitta hodisa. Bu yerda hodisalar soni 2 ta. 1 taqsim 2 ga teng.
Demek bir yerde hadiseler sonra iki de böyle yaptı. Kulaylık yaratıcı hadiseler sonra ise bir getireyim böyle yaptı. Ne yaptı ki misalını göreydik? Üçüncü misal. Aslında kapta bir neşte şarlar var. Dedik iki de ok ve aytaylik 3 ta yashil sharlar bor. Yashil sharlar bor. Va qaramasdan tavakkaliga bitta sharni oldik va qopdan. Qanday hodisalar ro'y berishi mumkin? Mana tajriba natijasida qanday hodisalar ro'y berishi mumkin? Olingan shar oq bo'lishi mumkin. O bilan belgilaydik. Olingan shar. Ya qisqa qilib oq shar chiqishi. Ya olingan shar oq shar bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasam olingan shar yashil bo'lishi mumkin. Yashil shar chiqishi. Bular teng imkoniyatli deymi? Yo'q, teng imkoniyatli emas. Chunki oq sharlar 2 ta, yashil sharlar 3 ta. Ularning soni teng emas. Teng imkoniyatli emas. Xo'p, masalan, olinganda oq shar chiqish ehtimolini topmoqchimiz. Oq shar qanday qilib topamiz? Oqshar uchun qulaylik yaratuvchi hodisalar nechta? Bu yerda qopda hammasi bo'lib 5 ta shar bor. Xo'p, demak bu n 5 ga teng ekanini bildiradi. Nechta shar oqshar uchun qulaylik yaratadi? 2 ta shar. Demak bu k teng 2 ga teng ekanligini bildiradi. Demak, olingan shar oq bo'lish ehtimolligi 2 ta qism 5 ga teng ekan. 2 ta qism 5. Olingan shar yashil bo'lish ehtimolligi nimaga teng? Mana bu ehtimolligini topmoqchimiz. Nechta hodisa bizga qulaylik yaratadi? Demak, 3 ta hodisa, 3 ta yashil shar bor, 3 ta hodisa qulaylik yaratadi. Demak, bu holda k 3 ga teng ekan, n hamma sharlar soni 5 ta. Demak, 3 ta qism 5 ga teng ekan. Mana bu sonni hosil qilamiz. Masalan, bu yerda agar sharlarni mana bunday deb oladigan bo'lsak, 5 ta sharni nomerlab chiqadigan bo'lsak, masalan, birinchi oq shar, ikkinchi oq shar, birinchi yashil shar, ikkinchi yashil shar, uchinchi yashil shar. Mana bu sharlarni ko'radigan bo'lsak, mana bu yerda yaqqol ko'rishimiz mumkin. Oq sharlarga 2 ta shar, 2 ta hodisa qulaylik yaratadi. Birinchi sharni chiqishi yoki ikkinchi sharni chiqishi. Yashil sharlarga esa mana ikkinchi yashil shar chiqishi, ikkinchi hodisaga. Mana bu 3 ta birinchi yashil sharni chiqishi yoki ikkinchi yashil sharni chiqishi yoki uchinchi yashil sharni chiqishi. Demak, 3 ta hodisa qulaylik yaratadi. Shu sababli bu yerda k 3 ga teng bo'ladi. Xo'p, shunday qilib olingan sharni oq bo'lish ehtimolligi 2 ta qism 5 ga, yashil bo'lish ehtimolligi 3 ta qism 5 ga teng ekan.